يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله. أبو هريرة رضي الله عنه روايت قلنده Nabiy sallallohu alayhi va sallam uylaringizni qabristonga aylantirmanglar. Albatta, Baqara surasi o'qiladigan uyga shayton kirmaydi dedilar. Termiziy rivoyati. Ibn Abbas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Albatta, ichida Qur'ondan biror narsa bo'lmagan odam xaroba uyga o'xshaydi" dedilar. Qur'onni qalblarimizga sakinat qilgan Alloh taologa behisob hamd va sanolar bo'lsin. Qur'onni bizlarga o'rgatib ketgan payg'ambarimiz alayhissalomga eng go'zal salovat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. E'tiboringiz markazida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rganishga bag'ishlangan Sirat yog'dusi dasturining 4-chi soni. Odatga ko'ra dasturimizni o'tgan sonimizda sirat haqidagi dalillarni yod olib, video tarzida bizning Telegram botga yuborgan muxlislarimizning eng yaxshisini namoyish etish bilan boshlaymiz. Marhamat, tomosha qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallam nasablari ulug' buyuk zot edilar. Shaqsadir voqeasi 2-chi marta 52 yoshlarda. Nubuvatning 13-chi yili, hijratdan 1 yil oldin, Robbiyul avval oyida, milodiy 621-yil oktyabrda, Isro voqeasidan oldin, Ka'ba yonida sodir bo'lgan. Hikmati Merojga chiqishga tayyorlash. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Makka shahrida tug'ilganlar. Makka shahri Arabistonda joylashgan. Uni tug'ilgan xonani Kaba va Safo tepaligining sharqiy tarafida Bani Hashim mahallasi, amakalari Abu Tolibning uyi, hozirgi Makka shahrining Makka kutubxonasining o'rni. Payg'ambarimiz alayhissalom payg'ambarlikdan oldin ham, keyin ham ma'sum bo'lganlar. Ya'ni Alloh taolo u kishini katta-yu kichik gunohlardan pok saqlagan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam arab naslidan, Quraysh qabilasi Bani Hashim urug'idan bo'lib, nomi shariflari Muhammaddir sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarlikda oldim ham keldim ham ma'sum bo'lganlar. Ya'ni Alloh taolo u kishini katta va kichik gunohlardan pok saqlanish deyiladi. Payg'ambarimiz yoshliklarida cho'ponlik bilan shug'ullanib, ya'ni qo'y boqqanlar. Keyinchalik o'smirlik paytlaridan toki 40 yoshlarigacha tijorat bilan shug'ullanganlar. 40 yoshlardan o'tganlaridan keyin ularga vahiy kelib, payg'ambarliklari islom dini ilmini yetkazishni davom ettirganlar. Payg'ambarlikdan avvalgi laqabi Amin, ya'ni ishonchli, omonatdor, sodiq, ya'ni rostgo'y. Ustozlari bo'lmagan. Ul zot ummiy bo'lgan. Ya'ni o'qishni, yozishni bilmaganlar. Amina onamiz qonun dalillarida otalari Abdulloh vafot etganlar. Alohida belgilari ikki yelkalar orasida, aniqrog'i chap kuraklariga yaqin yuraklari to'g'risida muhri nubuvat, ya'ni payg'ambarlik belgisi bor. Ularni payg'ambarlikdan avvalgi laqablari Sodiq Amin. Sodiqning ma'nosi rostgo'y, Aminning ma'nosi ishonchli deganidir. Abdullohning otalari Abdulmuttolib, Abdulmuttolibning otalari Hoshim, Hoshimning otalari Abdumannofdirlar. 11 otalari Quraysh, 21 otalari Adnondirlar. Rasululloh alayhissalom uzoqdan qaraganda Ibrohim alayhissalomga o'xshaydilar. Uzoqdan qaraganda kelishgan va ko'rkam, yaqinda qaraganda g'oyat go'zal va yoqimli edilar. Husnlari ko'rkam, yuzli va oydek, balki oydan-da chiroyli. Payg'ambar bo'lganidan so'ng Alloh taolodan
ilohiy ta'lim olgan. Kunyalari Abul Qosim, ya'ni Qosimning otasidir. Mashhur ismlari Muhammad va Ahmad. Jussalari o'rtacha. Xushbichim, qaddi-qomatlari kelishgan. Yelkalari keng, ranglari tiniq, oqqa moyil, bug'doy rang bo'lganlar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam so'nggi nafaslarigacha biz ummatni o'ylab yashaganlar. Oxirgi nafasigacha ummatim, ummatim, ummatim deya bu yorug'ni tark etgan. İşte ma'lumot aytamiz. Bu ma'lumotlar kim haqida ekanligini topishimiz kerak. Bu kishi onalarning qornida homila ekanliklarida otalari vafot etgan. Bu kishi qorindor bo'lmaganlar, qorinlari ko'kraklari bilan bir tekisda bo'lgan va uchinchisi bu kishi hech qachon gunoh qilmaganlar. Bu zot kim? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Rahmat. Rahmat. Javob uchun rahmat. Bu kishi hech qachon gunoh qilmaganlar. Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Rahmat. Gunoh qilmaganlar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Bu zot kim? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Javob to'g'ri. Barakallar, rahmat. Payg'ambarimiz haqida ketyaptim. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Barakallar, rahmat. Kim bu kishi? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Barakallar. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Barakallar, rahmat. Bu kishi hech qachon gunoh qilmaganlar. Bu zot kim? Muhammad sallallohu alayhi vasallam, payg'ambarimiz. Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Qorinlari ko'krakda. Payg'ambar bolalar. Kim? Payg'ambar bolalar. Payg'ambarimiz? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Barakallah. Rahmat. Muhammad alayhi salom. Bu zot kim? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Va u kishi hech qachon gunoh qilmaganlar. Bilmadim. Topaylik shu kishini kimligini. Hech qachon gunoh qilmagan. Qorindor bo'lmagan. Onalarning qorinda homila ekanliklarida otalari vafot etgan. Dunyodagi eng yaxshi odam. Bashariyatning sayyidi, a'losi. Payg'ambarimizmi? Payg'ambarimiz? Payg'ambarimizmi? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu barakallah. Rahmat. Payg'ambarimiz alayhissalomning yuzlari o'rtacha. Yum-yumaloq ham emas, cho'zinchoq ham emas. Biroz yumaloqqa yaqin, lekin go'shtor bo'lmagan. Chehralari nurli, jiddiy va tabassumli. Qovoq soluvchi emas. Xursand bo'lsalar yuzlari yanada yorishib ketar. Yuzlaridan nur yog'ilardi. G'azablansalar yuzlari biroz qizarar edi. Ko'zlari surma tortilgandek chiroyli. Qorachiqlari tim qora. Oqi tiniq oq. Ba'zan oqida qizillik paydo bo'lardi. Qoshlari ingichka va yoysimon bo'lib, bir-biriga tutashmagan edi. Kipriklari uzun, peshonalari keng, yanoqlari tekis. Burunlari nozik va o'rtachadan sal uzunroq. Qovoqlarining chetlari egriroq, boshlari o'rtachadan kattaroq. Og'izlari o'rtachadan sal keng va kattaroq. Arablar bunday sifatni fasohat va balog'atga yo'yib maqtashadi. Tishlari chiroyli. Gapirayotgan paytlari tishlari orasidan nur taralayotgandek bo'lardi. Bo'yinlari o'rtachadan salgina uzun va kumush. Lekin sizga sodiq bo'laman. Ularga havas qilaman. Rasululloh sizni sog'indim. Xasta bu qalbimga so'zingiz malham. Qarog'imga nurli ko'zingiz malham. Men-ku men. Dunyoga o'zingiz malham. Sizdan zo'r davo yo'q ushbu kun bizga. Umrim yetganicha sizga talpinsam. Qurbim yetganicha ergashsam sizga. Dunyoning havasi havosidan ko'p. Ma'nosiz hayoti ma'nosidan ko'p.
zeriktim. Nağması, navosidan ko'p suqlanib qaradim siz totgan tuzga. Umrim yetganicha sizga talpinsam, qurbim yetganicha ergashsam sizga. Qaydasan Yasrib deb yo'lga otlansam. Yodingiz band etsa, o'zdan yotlansam. Yo'llar azoridan kulib shodlansam, Madina tuprog'in surolsam ko'zga. Umrim yetganicha sizga talpinsam, qurbim yetganicha ergashsam sizga. Sizsiz nima ekan olam chiroyi? Siz deb qorilgan-ku koinot loyi. So'nggi manzil bo'lsa ravzangiz poyi, peshonamni qo'ysam siz bosgan izga. Umrim yetganicha sizga talpinsam, qurbim yetganicha ergashsam sizga. Azizlar, shuning bilan Sirat yog'dusi ko'rsatuvining 4-chi soni o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi songacha siz azizlardan Telegram bot orqali bugungi dasturimizda berilgan dalillarni yod olib, video shaklida yuborishingizni kutib qolamiz. Sizlarga shafoatchimiz payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni tanishlaringizda ozgina yordamchi bo'lgan bo'lsak, bundan mamnunmiz. Alloh taolo hammamizga manfaatli ilm bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hazir rasulu idza yabsumu ترى الأرض نورا فلا تظلموا هذا الرسول إذا يبسم ترى الأرض نورا فلا تظلموا وثار الحبيب إذا ما بدا يدا تسقموا وثور الحبيب إذا ما بدا يداوي القلوب فلا تسقموا.